Aziz vatandoshlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushovning Dunyo o'zbeklari teleloyihasining navbatdagi soni yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 18 avgust 2019 yil. Ona vatanimiz O'zbekistonda yakshanba tongi otdi. Yakshanba kuningiz, dam olish kuningiz muborak bo'lsin, aziz vatandoshlar. Hozir Toshkent vaqti bilan ertalab soat allaqachon 9 dan 3-4 daqiqa o'tmoqda. Ana shu muborak dam olish yakshanba tongida biz siz bilan yana didor ko'rishib turibmiz. Bugungi dasturimizni biz taniqli o'zbek shoirasi Farida Afruzdan kechirim so'rash bilan boshlaymiz. Kecha biz Halima Xudoyberdiyevaning vafotiga 1 yil to'lishi munosabati bilan bergan teledasturimizda Farida Afruz ijodiga, qalamiga taalluqli bo'lgan Dilimni og'ritdi dilimdagilar nomli ajoyib betakror she'r u betakror san'atkorimiz Zulayho Boyxonova tomonidan juda iste'dod bilan kuylanadi. Biz kecha shu qadar ruhan Halima Xudoyberdiyevaning ijodiga berilib ketdikki, hech narsani o'ylamay nima uchundir biz avtomatik tarzda bu she'rni Halima Xudoyberdiyeva ijodiga qo'shvorimiz. Biz yana bir bor kechirim so'raymiz. Ajoyib shoira singlimiz Farida Afruzdan. Demak, biz bugungi dasturimizni tabiiyki Zulayho Boyxonova me'yoriga yetkazib kuylayotgan ana shu ajoyib. Assalomu alaykum. Solih aka, men prямой efirdaman. Keyin telefon o'zim sizga telefon qilaman, iltimos. Demak, biz demak dasturimizni davom ettiramiz. Xo'p, biz Farida Afruzning kecha juda gunoh ish qildik. Halima Xudoyberdiyevaning vafoti munosabati bilan beriladigan eshittirishimizda nima uchundir biz shu she'rni Halima Xudoyberdiyevaga bog'lavorimiz. Holbuki dunyo o'zbeklarining bundan 2014 yilning 11 avgust kuni biz dunyo o'zbeklarida Farida Afruz Dilimni og'ritdi dilimdagilar nomli she'rni uning surati bilan e'lon qilgan edik-ku. Nega biz bu she'rni, bu ajoyib she'rni Farida Afruz ijodiga taalluqli she'rni Halima Xudoyberdiyevaniki deb kecha aytib yubordik? Men yana bir bor 3-chi marotaba uzr so'rayman. Demak, she'rga quloq tutamiz. Dilimni og'ritdi dilimdagilar Tunu kun nomlari tilimdagilar, oftobim, shamolim, selimdagilar, men ularni kechiray, bir qudrat bergin, Allohim, mehringdan bir xilvat bergin, zaharlar keltirdi, sharoblar tutdim, g'ibatlar uydirdi, javoblar tutdim, qasamlar ichdilar, savoblar tutdim. Men ularni kechiray, bir qudrat bergin, Allohim, mehringdan bir xilvat bergin. Dasturxon to'rimda sharbat totdilar. Ugrildim, ortimdan toshlar otdilar. Ular meni buncha oson sotdilar. Men ularni kechiray, bir qudrat bergin, Allohim, mehringdan bir xilvat bergin. Dushmanim ayyordir, paytlar poylaydi, do'stim esa nodon, suvni loylaydi. Ikkisi
bir bo'lib ko'zim boylaydi. Men ularni kechiray, bir qudrat bergin. Allohim, mehringdan bir xilvat bergin. Jonimga jazodir jonimdagilar, ko'zimning qarog'i qonimdagilar. Evoh, begonadir yonimdagilar. Men ularni kechiray, bir qudrat bergin. Allohim, mehringdan bir xilvat bergin. Aslida do'st ham bir dushmanning turi, dushmanning eng zo'ri, dushmanning sheri, chunki qo'lidadir ko'nglimning siri. Men ularni kechiray, bir qudrat bergin. Allohim, mehringdan bir xilvat bergin. Boshimga balodir, balodir ko'nglim, bir so'zning tig'idan yarodir ko'nglim. Do'stu dushman aro adodir ko'nglim. Men ularni kechiray, bir qudrat bergin. Allohim, mehringdan bir xilvat bergin. O'zingdan yo'q o'zga mahrami jonim, o'zingsan sultonim, o'zing haqonim. O'tda kuydirmagin ikki jahonim. Men ularni kechiray, bir qudrat bergin. Allohim, mehringdan bir xilvat bergin. Nomli ajoyib bu she'r dunyo o'zbeklarining 2014-yil 11-avgust sonida e'lon qilingan va uning muallifi taniqli o'zbek shoirasi Farida Afruz bo'ladilar. Biz yana bir bor 4-5 marotaba bugungi dasturimiz orqali ajoyib shoira singlimiz Farida Afruzdan uzr so'raymiz. Kecha mana bugun ro'parasa 24 soatki butun dunyo o'zbeklarini Ismat Xushov chalg'itib, uning bu ajoyib she'rini nima uchundir biz kecha Halima Xudoyberdiyeva ijodiga qo'shib yubordik. Biz albatta gunohkormiz. Gunohkor bandalarini boshi egilsa qilichlar ham to'xtaydi degan gap bor. O'ylaymizki, Farida Afruz bizni bir qoshiq qonimizdan kechadilar va gunohimizdan o'tadilar. Aziz do'stlar, men aytishim kerak, meni juda ko'p muxlislarim bor. Masalan, bittasi bugun menga telefon qilib qoldi. Bu kishi juda ajoyib bizni qadrdonimiz, Amerika Qo'shma Shtatlarida yashaydi, Abdusattor aka Rahmonov. U kishi juda bir ajoyib, yaxshi bir ko'ngli toza odam. U kishi menga telefon qilib, meni dasturlarim bilan yashashini, Amerikada faqat meni dasturlarimni ko'rib, bu dunyoga yangicha nigoh tashlashini va dunyo o'zbeklarini har sonida u kishini izohlari yoziladi. Mana 3-4 kundan beri izohlar yo'q. U kishi biroz mazalari qochib qolganini, lekin tele dasturlarini ko'rib borayotganliklarini aytib, menga bugun kecha mana shu gunohimni eslatdilar. Buni qayerdan oldiz desam, o'zingiz dunyo o'zbeklarida yozganidiz dedi. Men uyga kelib dunyo o'zbeklarini izlab 14-yilda Farida Afruz qalamiga mansub mana shu betakror she'rni e'lon qilgan ekanman. Demak, biz mana shu amerikalik qo'shnimiz, bizni qadrdonimiz Abdusattor aka Rahmonovga minnatdorchilik bildiraman. Bu kishi bugun meni bir xijolatdan qutqardilar. Umuman men hech qayerda o'qimaganman bu she'rni muallifi kimligini. Shu uchun ancha paytdan buyon hattoki Zulayho Boyxonovaga meni e'tirozim bor. Shunday ajoyib ashulani aytganda bir og'iz muallifini eslatib qo'ysa, Zulayho singlim, yaxshi bo'lardi. Demak, aziz do'stlar, meni muxlislarim juda ko'p. Ular meni noqulay holatlardan chiqarishadi. Ana shunday muxlislardan yana biri, keling, Erkinjon deylik, familiyasini aytmaylik. Erkinjon
Men siz haqingizda bugun hikoya qilaman desam, qo'rqib ketib, yo'q yo'q aka, kerak emas, salgina erta deb yozibdi. Man Erkinjon deyman, kimligini aytmayman. Erkinjon menga bir nima yozibdi. İsmet aka, assalomu alaykum. Tinchmisiz, omonmisiz? Yangamlar, jiyanlar hammasi yaxshimi? Aka, bugun ertalabgacha tushimga kirib chiqibsiz. Omonmisiz? Sizni 4-5 soat tushimda ko'rdim va xavotir oldim. Yaxshimisiz aka? Assalomu alaykum do'stim. Demak, meni o'ylab yotgansiz. Rahmat. Bizda hammasi yaxshi va tinch. Sizning ham doim tinch va omon bo'lishingizni istab qolamiz. Deb javob yozdim. U yana yozadi. Aka, ilohim, yangam, jiyanlar bilan hammalaringiz eson omon bo'linglar. Vaqtimizga eshitganimdan xursandman aka. Men ham ancha bo'ldi Malayziyadaman biznes bilan. Mana sizga bitta jurnalist Ismat Xushovning butun dunyoda tanishlarim, muxlislarim bor. O'zbek yigiti Malayziyada biznes bilan shug'ullanadi. O'zbekiston Shavkat Mirziyoyev tufayli dunyoga yuz ochayapti. O'zbek biznesmenlari xorijga chiqib, xorijliklar bilan aloqa qilishyapti va ularni O'zbekistonga olib borishyapti. Erkinjon, mayli familiyasini aytmayman, chunki hali biroz erta aka debdi. Erkinjon meni bugun ko'rib turgan bo'lsa agar, men uning Malayziyadagi ijodiy ishlariga deymiz. Biz ijodiy ish jurnalist, ijodiy qo'shtirnoq ichida, demak, siz uchun biznes ishlaringizga omad tilayman Erkinjon. Umuman meni tushida ko'radigan juda ko'p muxlis va muxlisalar menga she'r o'qishimni asosan va dasturlarimni yaxshi ko'rishlarini, ayniqsa she'r o'qiganimda ayollarning juda ko'plari, qizlarimiz, singillarimiz meni boshqacha bir mehr bilan yaxshi ko'rishini yozarkan men ularga ishonaman. Chunki she'r o'qigan ko'ngil hech qachon yomonlik istamaydi. Bu dunyoda qizlar esa, ayollar esa she'r, g'azallar o'qigan, she'r va g'azallar yodlagan, uni yoddan biladigan erkaklarga ko'proq mehr qo'yishadi boshqalarga qaraganda. Men bu dunyoda baxtli yigitman. Nafaqat yorimning, nafaqat oila a'zolarimning, balki ayni paytda men dunyoda turli xil bahonai sabab bilan yoyilib ketgan juda ko'plab o'zbek muxlis va muxlisalarining mehru muhabbatiga sazovor bo'lib yurganimni yaxshi bilaman. Bu men uchun eng katta mukofot, bu men uchun eng katta unvon. Nima uchun sening ruhing doim baland? Nimaga sen xuddi bir dunyoni qo'lga kiritganday quvonib yashaysan deb menga ba'zan xatlar yozadi g'animlarim. Men ularni taxlab qo'yibman. Hali ularni ham o'qib beraman. Men aytaman Omonmatjon she'ri bilan: dilimning rangini gul bilsa bo'ldi, mening kimligimni el bilsa bo'ldi. Demak, aziz do'stlar, men o'z teledasturlarim bilan bir og'iz shu yerda men lirik chekinib, chekinish qilib aytishim kerak. Men Toshkentga mana shu yaqinda eng oxirgi marta mana shu borganimda meni bu teledasturlarim bu qadar mashhur ekanligini men unchalik o'ylamagan edim. Toshkentda men restoranlar, ziyofatlar, davralar, to'ylar va mashvaratlarga kirib borganimda odamlarning nigohlari, hatto qulog'imga Ismat Xushov kirib keldi, Ismat Xushov paydo bo'ldi degan nimalarni ko'p eshitdim. Demak, mening bu teledasturlarim O'zbekiston sarhadlarini, hududlarini sekin-asta insonlarning qalblari, ko'ngillari, yuraklari dohil butun fikru xayollarini urab, chirmab, ishg'ol etib borayotganidan dalolat bu, nishona bu. Kecha men Halima Xudoyberdiyevaning 1 yillik vafoti munosabati bilan she'rlar o'qib, o'z dardu istiroblarimni aytib va oxirida odamni qohida ko'ngli shunaqa bo'sh bo'lib qolishi mumkin. Men she'r o'qiganda Halima opamni endi bu dunyoda yo'qligini endi-endi odam
his qilyapti. Chunki biz shu paytgacha ko'nikolmay keldik. Abdulla Oripov diyoligini, Erkin Vohidov diyoligini, Halima Xudoyberdiyevalarning, Odil Yoqubovlarning endi bu yorug' dunyoda yo'qligini anglab yashash qanchalik og'ir ekanligini ularni yo'qotganimizdan keyin birdaniga bilmasgan odam sekin asta kunlar, oylar va yillar o'tavergani sayin ularning buyukligi, ularning ulug'ligi, ularning betakror va suyukligi shu qadar kengroq va kattaroq, oshkorroq, ravsharroq, yorqinroq namoyon bo'lib borarkan. Men kecha she'r o'qiganda beixtiyor yig'lagim keldi. Umuman kecha men Halima opani eslab yuraklarim, ko'zlarim yoshlandi. Shuni ham o'qib bir muttaham yaxshi gap yozmabdi. Nima deysiz mana? Birov she'r o'qib ko'z yosh qilsa ham aliga qiladi. Lekin muxlislarim yozibdi, aka, sizni biz ko'z yoshlar bilan ko'rmasligimiz kerak. Ayniqsa mayliki biz, mayli ayniqsa g'animlar ko'rmasin ko'zingizda yosh deb yozgan narsalarni to'g'ri tushunaman. Lekin mana shu teledasturni, yodnomani o'qib, bir vafot etgan betakror o'zbek shoirasi haqidagi sening dil so'zlaringni eshitib ham yuragidagi qora aligilar g'imirlab qolgan odamlar bor bu dunyoda. Men mana shular bilan qarama-qarshi, men mana shu xudbin, manfur kimsalarga qarama-qarshi bu dunyoda o'z so'zimni, o'z dadil gaplarimni aytib, o'z yuzimni hamisha ochiq oydin sizga tutib kelyapman o'z ijodim bilan. Men yana maqtanchoq deb yozadi. Men bor gaplarni aytishga o'rgangan yigitman. O'z og'zidagi narsasini oldirib qo'yib, andishalik qilib haddan ziyod nimaga erishdik? Biz kezi kelganda o'z haqqimizni talab qila olishga o'rganishimiz, kezi kelganda o'zimizni kim ekanligimizni dadil aytishni ham bilishimiz kerak bo'ladi. Men o'zimning bu xatti-harakatim bilan, men maqtanish davridan, men shon-shuhrat olish davridan o'tdim. Mening obro'-e'tiborim o'zimga yetadi. Bugun men xorijdagi o'zbek ijodkorlari orasida eng baxtli jurnalistman desam, meni g'animlarim ham menga qo'shiladi. Chunki men dunyoda o'z ijodim bilan hamma narsaga erishdim. Xorijda chiqib ketganimda ham men o'z ijodim bilan hamisha davlat va hukumatning ham muxolifatning ham diqqat e'tiborida bo'lib keldim. Ular meni yaxshi ko'radimi, yomon ko'radimi qat'i nazar ular men bilan, meni ijodim bilan hamisha aloqada va munosabatda bo'lishga majburlar. Men g'animlarimni nazarda tutyapman. Ular meni hamisha eshitishga, ular meni hamisha dil so'zlarimdan ogoh bo'lib borishga ehtiyoj sezadilar. Meni g'animlarim ham Shavkat Mirziyoyevni nima muncha ko'p maqtaysan, nega muncha ko'p maddohlik qilasan degan men ularni muttahamlar, ablahlar, xoinlar desam noto'g'ri qilgan bo'laman. Ularning o'z fikrlari bo'lishi kerak. Kimdir yaxshi ko'radi, kimdir yomon ko'radi davlat rahbarini. Men ularni hozir haqorat va malomatlar girdobiga uloqtirishim odobsizlik va aqlsizlik bo'ladi. Ular ham bo'lish kerak. Ular ham bu dunyoda yashashi kerak. Har kim birovga mehr qo'yarkan, birovga sadoqat bildirarkan, bularni hammasini o'z aqli shuuridan, o'z nima quvvai hofizasidan kelib chiqib amalga oshiradi. Men baxtli jurnalistman. Meni har bir teledasturlarim O'zbekiston dohil butun dunyo bo'ylab kabutarday uchib yuradi. Men oldingidek qiynalmayman hozir. O'tira solib efirga chiqishim mumkin. Men soatlab gapirishim, soatlab she'r o'qishim agar mavzu topilmasa mumkin, lekin mavzular, bu mavzular stollarimni ustida qog'ozlar aro, hujjatlar aro, ijtimoiy tarmoqlar aro bu mavzular to'lib
toshib yotibdi. Agar sen vataningni sevsang, vataningda sodir bo'layotgan inqilobiy o'zgarishlarni yurak-yuragingdan his qila bilsang va yana buning ustiga yaratgan egam sening 27 yil qullikka, xorlikka, zorlikka mahkum etilgan xalqing boshiga odil bir rahnamoni yuborgan bo'lsa va u Shavkat Mirziyoyev timsolida bugun vataningni nurli va shuurli manzillar sari yetaklab borayotgan bo'lsa, qanday baxtli ijodkorsan, qayerda yashashingdan qat'iy nazar. Men monologimni endi tugatib, dialogga o'tsak. Monolog bir kishi gapiradi, dialog boshqa kishilarga ham navbat beriladi. Demak, men o'zimning yaxshi kayfiyatimni, meni har bir so'zimni, har bir dasturlarimni O'zbekiston dohil butun dunyo o'zbeklari ko'rib borayotgani va ular men haqimda o'ylayotgani kechayu kunduz tushlariga kirib chiqayotganimni men o'qib beryapman. Qizlarimizni yozgan mehr muhabbat tuyg'ularini yana boshqa bir safar ko'nglimizda yana bir shunaqangi bir erkin nasimlar paydo bo'lganda ularni ham o'qib beraman. Ishq muhabbat izhor qilgan singillarimizning maktublari dohil mehr muhabbat bildirgan o'zlarining ko'nglida cho'kib yotgan tuyg'ularini bizdan, bizni dasturlarimizdan savollarni eshitayotgani uchun bizga berilgan bu mukofot va mehr muhabbat tuyg'ularidir. Men mana shu menga mehr qo'ygan, meni ko'rib va eshitib borayotgan, tushlarida ko'rayotgan barcha o'quvchi, muxlis va muxlisalarim baxti uchun, ularning bu dunyoda borligi uchun men hamisha ijod maydonidan chekinmaslikka, sizni sharmanda qilmaslikka yana bir bor bugun so'z beraman. Dasturimiz davom etadi. Demak, biz keyingi mavzularimizni men Olmazor tuman hokimi o'rinbosari Abdurasul Vahobov haqida gapiramiz. Undan keyin boshqa mavzularni, yana 3 mavzu bor ekan. Demak, Abdurasul Vahobov kurash maydoniga kirdi. Bu muttaham mashinnik, uni qancha gap atsak aytadi, O'zbekiston oliy rahbariyatida tayanch nuqtalari bor ekan uni. Birinchisi Ortiqxo'jayev timsolida, Toshkent shahar hokimi timsolida. U allaqachon o'zini komandasini to'plab hujumga o'tdi. Shantaj, tuhmat va sabotaj bilan. Bu odam bir og'iz gap aytganda nafaqat Abdurasul Vahobov meni eshitib turibdi, juda ko'p butun O'zbekiston oliy rahbariyati eshityapti, butun xalq, hokimlar, ministrlar, hukumat a'zolari, men ogohlantiraman. Mana shu bular prezident Shavkat Mirziyoyevni siyosatini oyoq osti qilayotgan sabotajchilar. Lekin bular skriti aligi bilan hokimiyatga kelyapti. Bular ertaga pirevorot qilishi mumkin. Mirziyoyevni hokimiyatdan olib tashlashi mumkin. Men Ortiqxo'jayevni ogohlantiraman. Toshkent shahar hokimini. Himoya qilmang buni. Himoya qilyapsiz. Mana men bitta surat e'lon qildim dunyo o'zbeklarida. Mana surat. Siz kun fotosi. Jahongir Ortiqxo'jayev Olmazor tuman hokimiga tanbih bermoqchi dedi, bu yolg'on gap. Siz unga tanbih bermayapsiz. Siz uni bo'sh kema. Taslim bo'lma. Biz sen bilan deyapsiz. Mana surat. Mana surat. Siz unga nima deyapsiz? U sizdan ham baland, bo'yli, qop-qora ko'ylakli odam ekan. Mana yozyapti kimdir. Telegram kanallarda Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev, Olmazor tumani hokimi Baxtiyor Rahmonov oq futbolkada va kechagi kun qahramoni Olmazor tuman hokimi o'rinbosari Abdurasul Vaqobov qora futbolkada suhbatlashayotgani tasvirlangan suratni e'lon qildi. Mana bu suratni e'lon qilishdi. Siz Jahongir Ortiqxo'jayev janoblari,
Siz shahar hokimisiz. Mana shu yigit bilan gaplashib turganingizda o'zi sizni haqingizda bizni fikrlarimizni yo'qqa chiqardi. Siz buni qabul ham qilmasligingiz kerak. Haydab yuborish kerak buni arizasini olib. Jurnalistlarga qo'l ko'tardi. Ularni kamerasini sindirib tashladi. Bezori yigit bilan nimaga suhbat qilib o'tiribsiz? Men Toshkent shahar prokurori Valiyev janoblariga minnatdorchilik bildiraman. Men respublika bosh prokurori Nig'matilla Yo'ldoshovga minnatdorchilik bildiraman, rahmat aytaman. Men kechadan avval kungi dasturimda respublika bosh prokuroriga shaxsan murojaat qiluvdim. Nazoratga oling deb. Nazoratga olibsiz. Nig'matilla aka katta rahmat. Men kecha Toshkent shahar prokurori Valiyev janoblariga murojaat qiluvdim. U kishi jinoiy ish qo'zg'atish uchun surishtiruv ishlariga topshiriq berganini menga aytishdi. Men juda xursand bo'ldim va bu nafaqat meni, butun jurnalistlarni talabini ular bajaryapti. Faqat Ismat Xushovni emas, buni yana haligi muttahamlar noto'g'ri tushunmasin, yana maqtanyapti deb. Barcha jurnalistlar, hatto Komil Allamjonov, O'zbekiston matbuot va axborot agentligi bosh direktori, O'zbekiston prezidenti administratsiyasi rahbarining o'rinbosari ham Olmazor tuman hokimi muavinining bu bezorilarcha harakatini yomonlab chiqqan bir paytda Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev uni chekkaga chaqirib olib, u bilan muloqot qilyapti. Mana yana bir marta biz bunga e'tibor qilamiz. Bu muloqot unga bu gazeta yozibdiki, hokimiga tanbih beryapti deb. Yo'q. Tanbih bermayapti Jahongir Ortiqxo'jayev. Uni o'rgatayapti, bo'sh kelmasan deyapti. Biz seni himoya qilamiz deyapti. Mana bu gapimni isbot sifatida yana bitta material Dunyo O'zbeklarida e'lon qildik. Demak, Olmazorning bezori mulozimi Abdurasul Vahob bilan suhbat qilgan qiz degan bir narsa e'lon qildik. Mana qarang, allaqachon bu yigitni Jahongir Ortiqxo'jayev timsolida himoyachisi paydo bo'ldi. Va bir go'zal bir qiz bu muttaham hokim mavuni bilan intervyu uyushtiribdilar 20 daqiqalik. Bu odam tangani boshqa tomonini aytyapti ekan. Bu qiz kim bu? O'zini ham tanishtirmadi agar videoni ko'rgan bo'lsangiz. Mana videoda o'zini kim? Mana men aytaman. Muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushovning mualliflik teledasturiga xush kelibsiz deb boshlayman. Agar eshitgan bo'lsanglar. Xo'p. Bu qiz na o'zini kimligini aytadi. Xuddi muttaham bir aligiday suhbat qilgan o'zini tanishtirsang kimsan? Familiyang kimsani? Jurnalist bo'lsang. Xo'p, keyin darshi boramiz. Bu qiz bu yigit bilan suhbat qiladi va bu yigit o'zini himoya qilib kun o'z jurnalistlarini ayblaydi. Uni videosini Xalq so'zi gazetasi, Xalq so'zini internet nashri e'lon qilgan bugun. Mana sizga Jahongir Ortiqxo'jayevni nimalari, kuchlari. Bu yigit yolg'iz emas. Bular hammasi aslini olganda prezident komandasining kemasining xoinlari bular hisoblanadi. Agar Jahongir Ortiqxo'jayev shahar hokimi mana shu yigitni himoya qilsa, biz shahar hokimiga qarshi jangga kiramiz. Bu qanaqa bo'ldi? Jurnalistlarni haligisini sindirib tashab, ularni uraman deb himoya qilish o'rniga o'dag'aylagan rayon hokimini muavinini shahar hokimi, prezidentning eng ishonchli vakili himoya qilyapti. Dalish ketamiz. Mana bu yerda demak, bu yerda qarang, muttaham bir hokim muavini bilan suhbat qilyapti bir chiroyli qiz. Uni oqlab chiqyapti. Va bu nimani tayiga men yana bir narsani e'lon qildim. O'sha internetda qarasanglar, mana bir chiroyli bir qizga, bir parivash bir qizga Jahongir Ortiqxo'jayev qizil diplom topshiryapti. Bu qiz kim ekan deb bunday qarasak, bu qiz mana shu muttaham hokim muavini bilan suhbat qilgan
Olmazor tuman hokimining o'rinbosar bilan suhbat qurgan jurnalist qiz bir paytlar shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayevdan mukofot ham olgan ekan. Mana ko'ryapsizmi? Bu qora kuyilagidagi qiz o'sha jurnalist Ortiqxo'jayevdan mukofot olgan qiz bugun ularni topshirig'i bilan bu muttaham mashennik prezident kemasidagi xoinlarni yangi nomzodi bilan intervyu qilib chiqibdi. Uni oqlab chiqyapti. U qahramon bo'lgan taqdirda ham jurnalistga qo'l ko'tardimi? Jurnalistga hamla qildimi? Uni himoya qilmas kerak. Biz sizlarga ko'rsatib qo'yamiz. Bunaqa bu juda qaltis ish qilyapsizlar Jahongir aka. Ortiqxo'jayev o'zi Toshkent shahrida yarmini g'azabiga uchray yuribsiz. Uy buzdi-buzdi qilib. Qanaqa qilib siz bu hokimni uni himoya qilasiz? Qanaqa qilib o'zingiz mukofot bergan qizni yo'llaysiz? Bor u bilan suhbat qilib. Nimalar qilyapsiz siz? Kimga qarshi ot qo'yapsiz siz? Siz shu hatto harakatingiz bilan prezident siyosatiga dog' tushirgan bir mashinnik hokim ma'unini himoya qilyapsiz. Qarang, orden bergan mana bu qora libosli go'zal xonim ordenmi nima edi bu? Qizil mukofot nima, nechi pul berdingiz bunga? Nima edi bu? Uni ichini ochib ko'rish kerak. Ortiqxo'jayev mehr bilan tutyapti bir narsani. U qiz qo'lini ko'ksiga qo'yib olyapti. Bu qachon bo'lgan bu? Buni yozmabsizlarda. Mukofot olgan ekanda qachon bo'lsa ham mana. Endi Sharofiddin To'laganov degan ukamiz mana bunga izoh yozyapti. Va Mavjuda Mirzayeva bizni qadrdon singlimiz 24 telekanalli jurnalist yozyapti. Sovg'a olgan bo'lsa shunga yarasha ish qilgandir, lekin butun O'zbekistonga qarab ko'zini luq qilib yolg'onlardan iborat suhbatni ommaga olib chiqishi bu haqiqiy xiyonat. Eng katta xatosi shu deb yozyapti. Biz Mavjuda Mirzayevaga qo'shilamiz. Bu de nima Azizaxon Ilyosxonova yozyaptilar. Bu suratni e'lon qilgan Nodirjonga. Ular shahar hokimiyati axborot xizmatida ishlaydilar-ku. Intervyuda ham OAV muxbirman demaganlar. Qarang, intervyuda u qiz o'zini aytish kerak edi kimligini. Men shahar hokimligi matbuot xizmatini vakilasi palonchi palonchiyman deyish kerak. Aytmayapti. Muttahamday, o'g'ri odamday, tili haligi qisiq bir aybi bor odamday sekin suhbat qilyapti. Nimaga suhbat qilasan o'zingni kimligini aytmasang? Toshkent shahar hokimi matbuot xizmatidan desa, bu shahar hokimini topshirig'i bilan kelgani oshkor bo'lib qoladi. Shahar hokimi bu urong'ich va so'kong'ich Olmazor tuman hokimi o'rinbosarini himoya qilarkan, butun dunyo o'zbeklari ijodiy nashri Ismat Xushov rahbarligida Ismat Xushov bilan yuzma-yuz teledasturi Toshkent shahar hokimiga qarshi kurash maydoniga kiradi. Qalay bo'ladi? Toshkent shahar hokimi haqida dahshatli materiallar yig'ib qo'yamiz. E'lon qilganimiz yo'q. Prezident ishongan bu odamga Toshkent shahrini qayta quryapti deb indamay kelayotgan edik. Lekin siz bugun Olmazor tuman hokimi ma'unini himoya qilarkansiz, biz endi sizga qarshi hujumga o'tamiz va dunyo o'zbeklarida Jahongir Ortiqxo'jayevning faoliyatiga oid juda ko'p tanqidiy materiallar bor. Agar chiqib ketsa ular sizga obro'y keltirmaydi Jahongir Ortiqxo'jayev. Men bugun siz bu xato yo'ldan qaytishingizni kutaman. Bu 1-2 kun. Olmazor tuman hokimining muavini jinoyat ish ochilib, o'zi ochilgan. Toshkent shahar prokuraturasi tomonidan surishtiruv boshlanishi bu jinoyat ishiga qarab ketadi va bosh prokuror Nig'matulla Yo'ldosh tomonidan nazoratga olingan. U yigit nafaqat ishdan ketish kerak, hibsga olinish kerak. Mana shu hamlasi uchun jurnalistlarga va tuhmati uchun. Yana bir yangilik, o'sha Kun.uz jurnalistini bu nimada ayblagan? Mashinnik, mandan uy joy so'radimi, yer so'radimi, biznes qilmoqchi bo'ldimi, pora taklif qildimi degan. Va Kun.uz muxbiri nimaga
bosh prokuraturaga prezident portali orqali shikoyat yozgan. Bu Ozodlik radiosining yozishiga qaraganda bu keyingi yilda birinchi marotaba amaldorni ustidan sudga murojaat qilinishi. Demak, yana boshqa bir yangilik, kun.uz, daryo uzmi qaysidir nashr e'lon qildi, bu muttaham hokim muavinini yana bir videosi e'lon qilindi. U 13 avgustdami shu yaqinda 3-4 kun oldin yana bir militsiyalar bilan omonchilar formasi bilan odamlarni ustiga haligi qilib, odamlarni kuch bilan haligi qilayotgani haqidagi bir video tarqaldi. Mana sizga uni jinoyatlari. Men murojaat qiluvdim. Ana shunaqa videolarni, boshqa harakatlarni bizga yuboringlar deb. Yaxshi, ular yubormay efirga chiqarib yuboribdi birdan internetga. Demak, aziz do'stlar, mana sizga men mamlakatda hayot mamot jangi ketyapti desam, ba'zi birlari nimalar deyotsiz deb haligi qiluvdi. Mana sizga haqiqiy prezident Shavkat Mirziyoyevning inqilobiy o'zgarishlari va bu inqilobiy o'zgarishlarga qarshi shantaj va sabotajlarning yorqin bir ko'rinishi. Olmazor tuman hokimi o'rinbosari Abdurasul Vahobov va uni himoyasiga otlangan Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayevlar timsolida. Demak, biz yana bir bor Toshkent shahar prokurori Bahriddin Valiyevmi? U kishiga murojaat qilamiz. Bu surishtiruvni tugatib jinoiy ishga o'tish kerak. Bosh prokuror Nig'matulla Yo'ldoshev uni nazoratini juda mustahkamlash kerak. Toshkent shahar hokimlariga yo'l qo'yilmaslik kerak bunday odamlarni himoya qilishi. Mana shundagina biz demokratik jamiyat quramiz. Mana shundagina biz Shavkat Mirziyoyevni mamlakatda olib borayotgan inqilobiy o'zgarishlarga xalqni ishontira olamiz. Toshkent shahar hokimi juda katta lavozim. Prezidentni eng ishonchli odami bu yigit. Lekin shunday bo'lsa-da biz u kishiga aytmoqchimiz. Jahongir Ortiqxo'jayev, davайте жить дружно. Kerak emas bunaqa muttaham hokim muavinlarini ochiq-oydin himoya qilmangsiz. Mayli, ja himoya qilish kerak bo'lsa, bunaqa oshkor himoya qilmang, bildirmay himoya qiling. Bu nima degan gap bu? Jurnalistingizni yuborasiz, matbuot xizmati xodimasini o'zingiz unga mukofot berib og'zini moylab qo'ygansiz. U borib sizga aytganingizni qilib, u bilan intervyu olib kelyapti. Nimalar qilyapsizlar sizlar? Ukrainada kecha bir pora olgan 480 ming dollar pora olgan muttaham bir oliy rahbariyat mulozimi hibsga olinuvdi. Medvedchuk degan Putinning qarindoshi o'zini News One kanalida uni himoya qilib chiqyapti. Umman Petro Poroshenko oldingi prezidentni hamma tarafdorlari uni himoyasiga o'tib ketdi. Pora bilan qo'lga tushgan odam. O'zbekistonda ham shunaqa otbozor qilmoqchi bo'lmanglar. Unaqa bo'lmaydi. Men bejiz nima qilmayapman? Shavkat Mirziyoyev bilan Vladimir Zelenskiyni, O'zbekiston prezidenti bilan Ukraina prezidentini bugun butun dunyo kuzatib turibdi. Chunki ular Ukrainani va O'zbekistonni dunyoga tanishtiryapti va dunyoga tenglashtiryapti. Jahon nimasiga olib chiqdi ular? Butun dunyo, davlat va mamlakat rahbarlari, hukumat a'zolari va xalqlari dohil, butun dunyo Ukraina va O'zbekistondagi inqilobiy o'zgarishlarga ko'z tikib turibdi. Demokratik jarayonlar yuz ochmoqda bu ikki davlatda. Poraxo'rlik, luttivozlik, mashinnikliklarga qarshi kurash e'lon qildi Mirziyoyev va Zelenskiylar. Bu kurashga yordam berib kamarbasta bo'lish o'rniga sizlar nima qilyapsizlar? Meni eshitib turgan ijtimoiy tarmoqdagi do'stlarimiz, bo'sh kelmanglar. O'z fikrlaringizni yozing. Biz mamlakatni jar yoqasidan olib porloq istiqbol tarafga yo'naltirayotgan davlat rahbarini siyosati haqida gapiryapmiz. Shavkat Mirziyoyevni O'zbekistonda olib borayotgan inqilobiy o'zgarishlari, bugun Olmazor tuman hokimi muavinini
g'alaba qiladimi yo'q qonun oldida u javob beradimi? Ana shunga bog'liq. Prezident mamlakatda olib borayotgan inqilobiy o'zgarishlar, odamlarning prezidentga, davlatga, hukumatga va ular olib borayotgan bu siyosatga ishonchi mana shu Abdurasul Vahobovlarni jazolanishimi xulosasi bilan baholanadi. Mana vazirlar mahkamasidan chiqqan bir achki toqqan bir luttivoz 30 yoshlar atrofidagi osmon o'zing kimsan? Bir tinga qimmat yigitsan, bir shikoyatchi borsa tadbirkor. Bar. Bar. Qo'lingdan kelganini qil deydi. Haydab yuboribdilar uni Abdulla Namatovich. Rahmat Abdulla aka Oripov. Mana bosh vazir moment haydab yuborishibdi. Bosh vazirdan beruxsat haydab yubormaydi u xodim. Mana sizga bosh vazirda adolatparvarligi va Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev Olmazor tuman hokimi o'rinbosarini xuddi Abdulla Ne'matovichdan o'rnak olib, moment haydab yuborish kerak edi. Nima uchun haydamaysiz? Himoya qilasiz uni. Oldi berdingiz bo'lsa, uni boshqa joyda himoya qilinglar. Haligi qilinglar, kelisha olinglar. Xalq bilan o'ynashmanglar. Nima sizni bog'lab turish mumkin? Bir urong'ich, so'kong'ich, muttaham, mashinnik hokim mavuni bilan u yerdagi hokim bo'lmoqchi, u yerdagi ministr bo'lmoqchi. Agar siz omon bo'lsangiz, siz buni yerda ko'tarasiz. A bu rahbar bo'lsa, xalqni uyquyadi-yu O'zbekistonda. Nimalar qilyapsiz siz? Sizni hatto harakatingizga Toshkent shahri chidab turganiga shukr qilib tinchgina ishlang. Haligi qilmang. Mashinniklarni himoya qilmang. Himoya qiling. Nimaga kun o'zida himoya qilmaysiz? Nimaga nohaqlik qurboni bo'lgan mulozimlarni himoya qilmaysiz? Qanchadan qancha mulozimlar haydalib ketyapti. Prezident siyosatiga kamarbasta bo'lishni orzu qilgani uchun haydalib ketyapti ko'plari. Chunki oliy rahbariyatda nima bor? Qora kuchlar juda ko'p tepada. Og'zaki prezident tarafida, lekin aslida ular hammasi prezidentni himoyachilarini ko'rgan ko'z yo'q. Mana meni mana shu tele dasturlarimni butun O'zbekiston oliy rahbariyatini bir prezidentga sadoqatli bir to'tta beshtasi Komil Allamjonovga o'xshaganlari, agar Zaynobiddin Ziyod nima Nizomiddinovga o'xshaganlar yaxshi ko'rmasa meni dasturlarimni. Aksariyati ichida aytib o'tiradi. Nima uchun bu bola bunaqa erkin gapiradi, bunaqa dadil Kanadada yuribdi, nima qiladi, himoya qilib prezidentni ataka qilib tashlamaydimi deb o'tiribdi hammasi xayol sura. O'sha prezidentni yonida o'tiribdi ular. Ichida ko'nglidagini aytayapman sizga. Mana prezidentga qancha og'ir. Nima uchun biz betta o'tirib ertadan kechgacha mana shu muqaddas kurashga kirganmiz? Bu kurash O'zbekiston prezidenti olib borayotgan mamlakatdagi inqilobiy o'zgarishlarning g'alabasini ta'minlash kerak bo'lgan kurash bu. Men mana shu kurashga kirganman. Kim nima desa tushunsin. Men hamisha o'zimni dadil aytaman fikrimni. Biz meni mana shu dasturimni ko'rgan, meni ko'rganda tushlariga kiradigan men, men haqimda kechay kunuz o'ylab yuradigan 100 minglab meni muxlislarim, muxlisalarim, meni shirin gaplarim, chiroyli she'r o'qishlarim uchun emas. Men Shavkat Mirziyoyev siyosatini ma'qullab, himoya qilib, shu siyosatni odamlar ongiga olib kiryotganim uchun menga mehr qo'yaptilar. Shuni bilyapsizlarmi, yo'qmi? Ular ko'nglida 27 yil cho'kib yotgan savollar javobini Shavkat Mirziyoyev siyosatidan topyaptilar. Shuning uchun ham ular mana shu siyosatni qo'llab-quvvatlab kelgan Ismat Xushovga mehr muhabbat tuyg'ularini meni har bir teledasturim tagini o'qing. YouTube'ga kiring. Ismat Xushov telekanaliga kiring. O'qing. Odamlar qanaqa mehr muhabbat bildiryapti menga. Bular meni uchun emas. Men O'zbekiston prezidentining siyosatini nimasisiz? Hech kim emasman. Hech qayerga bora olmayman. Meni butun atrofimdagi, meni komandam, meni butun auditoriyam O'zbekistondagi inqilobiy o'zgarishlarga chin yurakdan mehr qo'ygan va ishonayotgan odamlar meni atrofimda jam. Va ular erta bir kun ishonadi. Men bu tele dasturlarimni bugun Kanadada o'berayotgan bo'lsam, shunday vaqt keladi, men Toshkentdan turib, Toshkentdagi haligi shtab kvartiramdan turib olib boradigan muborak kunlar keladi hali. Va meni butun muxlislarim,
dünyada yayılıp gitken, Özbekistan'a borolmayotgan, ko'ngli toza, qo'li qon bo'lmagan barcha vatandoshlar men bilan birga O'zbekistonga kirib borishadi hali. Shavkat Mirziyoyevni mamlakatda olib borayotgan ulug'vor ishlariga xorijda turibmas, vatan ichkarisida turib yelka tutadigan muborak kunlar keladi hali. Demak, bugungi dasturimizda men oxirgi yana bir narsani aytmoqchi edim. Lekin afsuski biz endi hozir buni aytsak, buni biz keyingi nimaga qoldiramiz? Samolyot. Rossiya samolyoti motori ishlamay qolganda kukuruz maydoniga kelib qo'ndi, portlamadi samolyot va bu lyotchiklarga Rossiya qahramoni unvoni berildi. Biz keyingi daryoda, keyingi nima eshitirishda bu Gazdon daryosida Amerika Qo'shma Shtatlarida xuddi shunaqa samolyot xuddi shunday holga uchraganda suvga qo'ngan edi. O'shani takrorladi rus jasoratli lyotchiklari va ularga Vladimir Putin farmoni bilan Rossiya qahramoni unvoni berildi. Men buni bugun videolarni ko'rsatmoqchi edim, endi kech bo'ldi. Demak, aziz do'stlar, bugungi dasturimizni mana shu yerda tugatamiz. Biz Erkin Vohidovning ijodiga ko'proq e'tibor berishimizni, u kishining "Sen o'zing davlatsan, aziz vatandosh" degan she'rini o'qiganimizdan keyin juda ko'p xat-xabarlar keldi. Biz ana shularni hisobga olib, bugun Erkin Vohidovdan bitta tarjima Pushkindan ya bu Abdulla Oripovni tarjimasi ekan. Abdulla Oripovni tarjimasi Pushkindan. Keyin Erkin Vohidovga o'tamiz. Hammasi tugadi. Oramiz ochiq. So'ng bor qo'llaringni o'parkan pari. Shaningga to'qiyman mungli bir qo'shiq. Tinglayman javobing. Tugadi bari. Endi aldovlarni qilmasman rasm va seni alamla axtarmoq nechun o'tdi o'tganlarni unut barchasin sevgi yaralmagan faqat men uchun sen yoshsan qalbingning go'zal mahali suyukli bo'larsan ko'plarga hali Pushkinni bu she'rini Abdulla Oripov demak yodimizda bor ekan xudoga shukr. Endi Erkin Vohidovga o'tamiz. Sergey Yesenin "Diding sadi doimo yorning sinasidan olar ekan bo'lsa, xudo haqqi shoshma dildorim, qochmas axir. O'rganish bo'lsa, sen didingki, diding Qur'on so'zi azaldan al-qasosu min al-haq" Tamam, men tug'ilgan bo'lsam Riyazanda qaydan tanish bo'lsin bu kalom. Sen kuylading Firot ortida gullar borki qizlardan go'zal. Boy bo'lsaydim qo'shiq bobida to'qir edim boshqa bir g'azal. Gar gullardan bo'lsa ziyoda men gar ekran yo'qolib qoldi, kechirasiz. Men she'r o'qib turganda birdan ekranlar ham qolg'ay yo'qolib. Gar qizlardan bo'lsa ziyoda sen kuylading Firot ortida gullar borki qizlardan go'zal. Boy bo'lsaydim qo'shiq bobida to'qir edim boshqa bir g'azal. Gar qizlardan bo'lsa ziyoda men gullarni kesardim butkul toki ko'rmay yorug' dunyoda shahinamdan suluroq bir gul. O'git bilan qiynama endi o'gitlaring menga ne darkor. Shoir bo'lib dunyoga keldim. Shoir kabi upaman dildor.
Xurosonda bir darvoza bor. Ostonasi gulga ko'milgan, unda yashar bir pari ruxsor. Xurosonda bir darvoza bor. Hayhot, uni ocha olmadim men. Qo'llarimda kuch ham yetarli, sochlarimdan oltin rang olgan asir etdi meni ul pari. Qo'lda garchi kuchim yetarli, ul eshikni ocha olmadim men. Mardligim ne ishq maydonida, ayting kimga qilay sharqiy g'am, sevmas bo'lsa shahi jonidan ul eshikni ocha olmas bo'lsam, mardligim ne ishq maydonida. Yana tushdi rus sari yo'lim, Eron sendan ketkunmi hali, nahot seni bos ko'rmas bo'ldim, ona yurtga mehrim tufayli yana tushdi rus sari yo'lim. Xayr endi, xayr parizod, darvozangni ocha olmasam da shirin g'aming birla umrbod kuylab o'tay seni o'lkamda. Xayr endi, xayr parizod. Bu she'r Yesenin she'ri, lekin buni shoir ancha pardalab tarjima qilgan, lekin juda go'zal tarjima. She'rni asl nusxasini o'qisangiz, u endi boshqacha bir olam. Sergey Yesenin, bu endi Sergey Yesenin. Aziz do'stlar, bugungi dasturimiz, dam olish kundagi dasturimiz mana shu nuqtada nihoyasiga yetadi. Biz siz bilan xayrlashamiz. Hammangizga yaxshi kayfiyat va yaxshi ruh. Mirza Anvar Hamidov ukun aytgani kabi, yaxshi bir nima, hamisha siz qanday holatda bo'lishingizdan qat'i nazar, biz sizni auditoriyamiz, biz sizni saflaringizda bormiz deb aytgani kabi, Mirza Anvar Hamidov dohil men barcha muxlis va muxlisalarimga bu yorug' dunyoda faqat yaxshi va nurafshon kunlar sizga yor bo'lishini tilab qolaman. Bu dunyoda umr bizga berilgan muhlat, chegarachi o'lim qo'ymaydi. Umr to'xtar, vaqt beshafqat. Umr to'xtar, vaqt o'lmaydi. Tiriklikning kirmay so'ziga, chegaraga iltar qadamlar. Ketmoqdamiz yerning yuzidan. Yashamoqqa shoshing odamlar, hayot sen ham anglab yetasan, hech kelmas upayt qo'lingdan, sen bizlarni tashlab ketasan, poyoni yo'q mangu yo'lingdan, umrin yashar bardoshu sabot, tark etaman qismatlarimni, sen bir kuni ko'rmaysan, hayot Sirojiddin ismatlaringni, goh omad yor, goh beomad, ishq dillarga urganda asos, to'lqin urib kelgan she'riyat, yuragimga sanchilgan qasos. Bu hayotning baland pastiga parvo qilmay ismat, sen yugur biz yashagan umr ostiga, xayrlashuv deb boshlaymiz muhr. Mana sizga Sirojiddin Saidov, bugungi O'zbekiston xalq shoiri, bugungi O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining raisi, mening qadrdon do'stim, 20 yoshida mening yotoqxonamda Vuzgorodokda 84-chi filologlar yotoqxonasida yozgan bir oqshom men bilan qolib, ertalab yomg'ir yog'ib turgan bir mahal stolning ustidagi yarimta tarvuzni yeb yotuvdik nonsiz. Hech narsamiz yo'q, studentmiz, pulimiz yo'q, och nahormiz. Shu tarvuzni yeb uxlaganmiz. Sirojiddin keyin uxlolmay och qoringa she'r yozib, o'sha tarvuzga urilgan pichoqni oq qog'ozga urib, uni stolga mixlab, balkondan chiqib ketgan tong chog'i, ochiq balkondan urilayotgan yomg'ir meni uyg'otdi va men ajib holatda stol ustidagi bir varaq oq qog'ozda Sirojiddin menga yozib qo'ygan she'rni 20 yoshli yigitning, donishman talaba yigitning bir she'rini sizga o'qib berdim. Qarang, 20 yoshida bu umr o'tkinchi ekanligini, bu hayot erta bir kun Sirojiddin va ismatlarini ko'rmay qolish mumkinligini 20 yoshida idrok etgan donishman bir yigit bugun O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining raisi va O'zbekiston xalq shoiri. Shuning uchun aziz do'stlar, bu umr
bu kullarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Kecha biz Halima Xudoyberdiyeva bilan uning xonadonida o'tirib suhbat qiluvdik. Bugun Halima opam yo'q bu dunyoda. Ertaga yana kimdir bu dunyoda yo'q bo'ladi oramizdan. Bir-birimizni yaxshi ko'rib, bir-birimizga mehr bildiraylik. Bu dunyoda bu kullar bugun bo'ladi, ertaga kimdir oramizda bo'lmay qolishi mumkin. Bir-birimizni qadrlaylik. Hayotning, umrning qadriga yetaylik. Vatanimiz, xalqimiz, prezidentimiz hamisha omon bo'lsin, aziz do'stlarim.